Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyarısı da Kadir'in Washington'da sözleyimiz. Bugünkü sağış 2022 yıl 4. ayının 18. günü hürmetli vatandaşım. Endilikdeki vaziyet doğrusu neyse gazı torbiyede. Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden Ukrainani ziyorat qiladi degan gap so'zlar tarqaldi. Ondan burun ondan Ukrainani prezidenti Zelenskiy Fransiya Cumhuriyetining prezidenti Macron Ukrainani ziyorat qilishga taklif qiladi degan gap o'tirg'i chiqdi. Bundan burun orliqdagi tashlanib qolgan vaqtlarni sizlarga yetkazamadik degandek Angliyaning vaziri Boris Johnson Kiev shahrini Ukrainani ziyorat qildi. Endi Yevropadagi 4 davlat Sharqiy Yevropadagi boshliqlari Ukrainani Kiev shahrini ziyorat qildi. Endi Germaniyaning Yevropa İttifaqı ijroiya komitetining raisi von der Leyen xonimi Germaniyaning Ukrainaning Kiev shahrining yeridagi yaqinda qirg'inchilik yuz bergan rayonni ziyorat qildik. O'z ko'zi bilan ko'rib mangdi. Germaniyaga qaytdi, undan keyin siyosat belgiladi Ukrainaga. Mana shunday tartiblar vatandosh u tarafda ketyapti. Endi tuni kunlardan biz sizlarga so'zladik. Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisining yana siyosiy kengash palatasining a'zosi Tayvanni ziyorat qildi. Bugun yana shuning munosabatli leksiyalar to'xtalamiz vatandoshim. Bugun so'zlaydigan leksiyamizning mavzusi bundaq. Davlat ishlar kotibi Antony Blinken Jungo tajovuzchilar va tajovuzga uchrag'uvchilar o'rtasida bir yo'lni tanlab olishi lozim. Kechiringlar. Davlat ishlar kotibi Antony Blinken Jungo tajovuzchilar va tajovuzga uchrag'uvchilar o'rtasida bir yo'lni tanlab olishi lozim deb ko'rsatdi mavzuli xabar. 4. ayning 15. kuni Amerika ovozining Xitoy til programmasi e'lon qilindi. Xabar bundoq boshlandi. Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Mahkamasi Davlat ishlar kotibi Antony Blinken 4. ayning 14. kuni bundoq ko'rsatdi. Rossiyaning Ukrainaga tajovuz qilib kirishida Jungoning so'zi bilan harakati birdek bo'lmadi. Davlat ishlar kotibi Antony Blinken bundoq ko'rsatdi. Jungo eng oxiri tajovuzchilar bilan tajovuzga uchrag'uvchilar o'rtasida bir yo'lni tanlab oladi va tanlab elishi kerak. Besim bo'ldimi vatandosh? Shunday qilib ishlaydi. Undan keyin yana bir xabarning mavzusi vatandosh endi mavzu bundoq sirtmoq barg'ansiri chingishga boshladi. Jungo partiyasini badal to'latkizadigan vaqt yetib keldi. Shunga sizlarga nima degan to'q Tayvanda senator Lendise Geraham shundoq dedi degan edi. Bugun endicha yetib keldi mavzuli xabar. 4. ayning 15. kuni Markaziy Tayvan agentligi Erkin Osiyo radiosi Xitoy til programmasi e'lon qilindi. Xabar bundoq boshlandi. Amerika Qo'shma Shtatlari Markaziy axborot idorasi boshlig'i Putin kechiringlar. To'g'ri ekan. Markaziy axborot idorasi boshlig'i Putin Ukrainaga tajovuz qildi, Xi Jinping jim turib sherik bo'ldi deb ko'rsatdi. Amerika Qo'shma Shtatlari Markaziy axborot idorasining boshlig'i Putin Ukrainaga tajovuz qildi. Mushu jumla bunda bo'lmaydi ekan. Markaziy axborot idorasining boshlig'i William Burns Putin Ukrainaga tajovuz qildi, Xi Jinping jim turib sherik bo'ldi deb ko'rsatdi. Endi to'g'ri. Amerika Qo'shma Shtatlari Markaziy axborot idorasi boshlig'i William Burns bugun bunday ko'rsatdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Ukrainaga tajovuz qilganda Jungoning raisi Xi Jinping jim turib sherik bo'ldi. William Burns
Georgia Штаты tabii Pella İnstitutu'da Merkez Axbarat İdarəsiga başlıq bolğandan beri tünci qatam notuq sözləb agahlandırış berib mundaq görsətdi. Cungo Merkez Axbarat İdarəsi uzundan beri duç kelgan eng zor xirasqa aylandı və biz, yani Amerika, çonqar sınaqqa duç keldi. William Burns mundaq görsətdi. Merkez Axbarat İdarəsinin başlığı William Burns mundaq görsətdi. Bu dünya murakkab ve keskin rekabet dişidiğen dünyadır. Rasiyeti devletle ara hem şundak, şahsiyle ara hem şundak, bir cemiyetinin işi üçü etkanda hem şundak vatandaş. Şunu bu yol, xatarlik yol, yani tehdit kilip durduğun yol, şundakla məğlub bulduğun yol, galba kılıdığın yoldur. Hayatla, bütün ceryanı şu. Şun bir yerde, Merkez Axbarat İdarəsinin başlığı William Burns nindeydi? Bu dünya murakkab ve keskin rekabet dişidiğen dünyadır. Amerika Merkez Axbarat İdarəsi yeni devirde qandaq muvaffaqiyetlik rekabetleşini qaytadan tefekkür qilish gerek. William Burns mundaq ko'rsatdi. Rossiyaning Ukrainaga yana bir qatim tajovuz qilishi nihoyatda jiddiy tahdid paydo qildi. Balki Jungoning qorniyat rahbarlari uzun muddatlik masala elib keldi. Yani dünyaya uzun müddetlik mesele elip geldi. Tayvan'da senatör nendise Gerham nem degan edi, Jungo dünyaya tutkan muamelesi üçün, dünyaya qaratkan pozitsiyasi üçün bedel төлeydiğen vaqt yetip geldi degan. Uzun müddetlik mesele elip geldi dünyaya. 21. asırda yekke bir. Lekin en ağır geopolitikalık xiraş elip geldi. Rayın karakterlik ciddi siyaset meselesine elip geldi. William Burns agahlandırıp mundaq ko'rsatdi. Vladimir Putinning Ukrainaga tajovuz qilib kirishiga jim turib sherik bo'lguchi Xi Jinping rahbarligidagi Jungo bizga Amerika en zor xiris paydo qilguchi davlatdir. Jungo yani bizga, yani qo'shtirnoq ichida Amerikaga en zor xiris paydo qilguchi davlatdir deb ko'rsatdi. Her qaysi taraflardan Amerika Merkez Axbarat İdarəsi duch kelgan en chunqur sınaqdir deb ko'rsatdi. Amerika Qo'shma Shtatlar Merkez Axbarat İdarəsinin başlığı William Burns.